Incruises klubi orqali bron qilganda 6 oydan keyin borish mumkin deb ko'pchilik shunaqa tushunmagan ekan o'ziga. Bu noto'g'ri informatsiya. Siz bemalol Incruises klubi orqali xohlasangiz bir haftadan keyingi sayohatlarni bron qilishingiz mumkin bo'ladi. Ming afsus, 3 kundan keyingisi bo'lmas ekan. 3 kundan keyingisi men o'zim srochni olmoqchi edim Yevropaga. 3 kundan keyingini vizam borligi uchun 3 kundan keyingisi yo'q ekan, lekin bir haftadan keyingi kruizni bemalol 10 kundan keyingi mehmonxonalarni bemalol sotib olish mumkin. Bron formulalarimiz 4 xil, 5 xil bo'ladi, aksiyalarga qarab, o'shanga qarab olishingiz mumkin. Bronirovaniyada bizda 3 oydan keyin bronlar bor. Ularni promo aksiyalari bor. Ko'pchilik uni tanlaydi. 9 oydan keyingi bronирование bor. U yerda ham yana katta promo aksiyalar bor. Kimlardir uni tanlaydi. Nimaga? Chunki bizda bir martalik sayohatchilarni olmaymiz, bizda davomiy, doimiy sayohatchilar keladi va ularning akkauntida har doim pullari bo'ladi. 9 oydan keyingi kruizni o'zlariga rejalashtirib qo'yib, plus yana 2 haftadan keyingi kruizga bemalol chiqib ketish mumkin. Buni albatta bunaqa informatsiyalarni faqatgina shu sferani ichida yurib, o'rgansangizgina bilib borasiz. Ungacha sizda ma'lumotlar opet-ki pala-partish, chala-chula bo'ladi. O'shaning uchun ma'lumotlarni ko'proq izuchat qilamiz. Va sayohatga xohlasangiz 2 haftadan keyin, xohlasangiz 3 oydan keyin, xohlasangiz 5 oy, xohlasangiz 8 oydan keyin, xohlasangiz 3 yillab pulini yig'ayotgan sayohatchilarimiz bor. Krugasvetkaga 4 oylik sayohat bor. Bizda Krugasvetkaga yig'ayotganlar ham bor. Bemalol xohlasangiz 3 yildan keyin bron qilishingiz mumkin. Albatta buni hamma sayohatchilarimiz o'zini xohishi bo'yicha qiladi va bizga bir martalik sayohatga chiqadigan klientskiy baza kerak emas. Nimaga? Chunki Incruises klubi berayotgan imkoniyatli bir martalik sayohatchilar uchun emas. Doimiy sayohatga chiqaman, Alloh go'zalliklarini, yaratiqlarini ko'raman, dunyo kezaman degan insonlar uchun albatta Incruises klubini eng slivka bonuslari aynan doimiy sayohatchilar uchun hisoblanadi.